uchrashuv boshlandi. Surxondaryoning Qumqo'rg'on hamda Farg'onaning Do'stlik Oltariq jamoalari o'rtasidagi bellashuv start oldi. Abduvosilov, Rishat, Lutmanov, Zahra hakami Hasan Nabiyev hozir vaziyatga chiqib boshladi. Yaxshi, mana chap qanotda push zona bor edi. Zarba berish mumkin. Zarba! Darvozabon o'z o'rnida hozir Jahongir Jamalov avvalgi bosqichlarda ham o'z mahoratini namoyish etgan edi. Mana. Hop, bitta futbolchi aldab o'tdi. Ikkinchi qiyinchiliksiz to'pni egallab oldi va endi sherik yo'q qilgan holda to'pni sheriklariga qoldirdi. Qo'rg'on jamoasi vakili uzoq masofadan o'z omadini sinab. Mana Do'stlik jamoasi yana uch burchak shaklida hujumga o'tyapti. Yana Jamalov. Ya mana hozir Qo'rg'on jamoasida yaxshi vaziyat yuzaga kelishi mumkin. Yo'q. Bunday pasni amalga oshirguncha chiqib ketish uchun pas berildi. Himoyachi xatoga yo'l qo'yib to'pni tepib yuborishdi. Lekin İskender Qurbonov vaziyatga bo'lsa, undan da qiziq ketish aniq. Mana vaziyat boy berilmoqda. Hech kim yetib bora olmadi. Yaxshi uzatmaydi bu. Doston Meliqo'ziyev standartdan to'pni jarima maydoniga yetkazib. Mana shunday holatlarda tasodifan agar o'tib ketmasa jamoalar hozir gol qayd etilmadi. To'p o'zi saqlab qolindi. Mana endi qoida buzildi. 9-ga Do'stlik jamoasi futbolchisi Muhammad Hayit Qurdoshov sariq kartochka ishlab oldi. Ikkinchi bor mana shu futbolchini yiqitgani uchun. 9. Asliddin Rahimov katta hozir tezlikda o'ng qanotni zabt etayotgan edi. Mana endi Qumqo'rg'on jamoasi a'zolari chollanib qoldi biroz oxirgi 3 daqiqani. Ular oldiga chizib o'tkazmoqda. Hozir himoyachi to'pga yugurdi, biroq otilmadi. Maydon chetida yordam ko'rsatiladi. Bir kishi kam vaqtincha Do'stlik hozir Jahongir Jamalov ham bu vaziyatda jamoasiga yordam bera olmadi. Ajoyib zarba va hozir bunda yordam ko'rsatiladi. Bir kishi kam vaqtincha Do'stlik hozir lavha mavjud. Hop, to'pni bitta bo'ysundirdi va to'p maydonga dedi. Jamalov ikkinchi gol hozir takroriy lavha namoyish etilayotganda ikkinchi gol ham gol qarsin Do'stlikning ularga o'tilmaydi. Qo'rg'on hozir maydon markazidan to'p jarima maydoniga yetkazib berish kerakdi. Hujum uzib qolgan edi, to'p hali ham ularda. Zarba! Yo'q. Hozir to'p hech kim yetib bora olmadi. Davlat Ikromjonov ham posbon hozir. Do'stlik posboni ham to'pni ushlab qola olmadi. Mana hammadan o'tib ketyapti to'p. Uning o'rniga pas bilan chiqib ketsa bo'lmasmidi? Mana endi vaziyat bo'ydi va Mazunov qarshidagi bir raqibdan o'tib ketadigan bo'lsa, yo'q, hozir ikkinchi futbolchi to'p kelib tushyapti. Zarba! Jahongir Jamalov o'z o'rnida. Yana Mo'ydin to'pni jarima maydoniga yetkazib beryapti. Mana bu futbolchi otib bo'sh qolyapti. Zarba berishi mumkin. Hozir bir futbolchi aldab o'tardi. Qanday qilib? Hozir e'tibor bering, to'p o'yinga kiritib berilyapti. To'p usulga tegdi. Ikkinchi urinish esa ko'ngildagidek chiqdi. Chap qanotda ancha faolroq harakat qiladi. Zarba berdi uzoq masofadan. Mo'ydin hozir to'pni kimga? Jarima maydoni ichida mana shunday bemalol to'pni oshirish albatta hisobda g'alaba qozonayotgan jamoaning qo'lidan keladi. 15 daqiqa vaqt qoldi. Qo'rg'on hisobida hisobni qisqartirish, tenglashtirish uchun
jamoaning bunga kuch yetadimi yo'qmi mana shu daqiqalarda bilib olamiz. Zarba berilyapti yana Jahongir. Aqlli pas bo'ldi hozir. Jabrlanuvchining o'zi zarba berilmoqda. Ana endi qaytardi. O'zi bu himoyachimi, vingermi ochiq bilish juda ham qiyin bo'ladi. Uchun markazda ham yuribdi. Universal futbolchi ekan. Haqiqatan ham zarba! Hozir aylanma zarba berildi. Darvozabonga nisbatan qoida buzilgani yo'q.